Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening ismim Sardor. Bugundan boshlab biz Idea kanalimizning faoliyatini boshladik. Bu kanalimizda siz texnologiya olamidagi yangiliklar va har xil gadjetlarni, abzorlarni ko'rishingiz mumkin. Masalan, telefonlar, mobil, kompyuterlar, aksessuarlar va boshqa va hokazo narsalarni, abzorlarni ko'rishingiz mumkin. Biz bugun abzorimizga Redmi 4X telefonini tanladik. Chunki bu telefon bizning davlatimizda juda mashhur telefon hisoblanadi. Arzonligi sababli va rosa kuchliligi sababli. Biz bu telefonni bu abzorimizda qanaqa plus taraflari borligini va minus taraflarini gapirib o'tamiz. Redmi 4X telefonining tashqi ko'rinishi. Bu telefonning orqa tomoni metaldan yasalgan. Tepa va pastki qismlari plastik vstavkalardan iborat, chunki beda antenna modullar o'rnatilgan. Telefonning o'ng tomonida telefonni o'chirib yondiruvchi knopka, ovoz past baland qiluvchi knopka. Telefonning tepa qismida naushnik qo'yadigan menyu jack va infrakrasni port, yana beda shuma podavleniya mikrofoni bor. Telefonning chap tomonida sim karta latoki bor. Bega ikkita sim karta yoki bitta sim karta, bitta SD karta qo'ysa bo'ladi. Telefonning pastki qismi dinamik o'rnatilgan mikro USB port va mikrofonlar. Telefonning orqa qismida kamera, bitta kamera modul o'rnatilgan, vspishka va otpechatka sensorni o'rnatilgan. Old tomonda ko'rishingiz mumkin sensorlarni, yaqinlashtiruv sensori, yorug'lik sensori, dinamik keyin kamera, 5 megapiksellik kamera. Telefon endi siz telefon olganingizda yangi Redmi 4X ning komplektida telefonning o'zi mana shunaqa adapter, 5 volt 2 amperli adapter, boshqachasi bo'lmaydi, faqat mana shunaqa bo'ladi. Keyin USB kabel, skrepka, mana shunaqa korobka bo'ladi. Bizda telefon yangi emas, chunki Redmi 4X yangisini hozirgi vaqtda topib bo'lmaydi. Korobkasi xuddi mana shunaqa bo'ladi. Bu Redmi 5 ekan, lekin u qizil, bir xil rangi, 4X yozib qo'yilgan bo'ladi. Bu telefonning eng asosiy plus tarafi, bizni odamlar birinchi qadrlaydigan tomon bu telefonning avtonomligi, batareykasi. Bu telefonning batareykasi 4000 mAh iborat. Bu degani, gaplashib yurgan holatda telefonni zaryadi 4 sutkaga yetadi. Internet bilan ishlatgan holatda 1 sutkaga yetadi. Keyin telefonning bu telefonni yana bu juda mashhur qiladigan narsasi otpechatka skaneri. Nimaga desangiz, bu skaner rosa tez ishlaydi. Bunaqa narxdagi telefon uchun bu rosa tez sensor hisoblanadi. Masalan, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. 1 2 3. 1 2 3. Skaner rosa tez ishlaydi. Keyin bizni odamlar bu telefonni nimaga yaxshi ko'radi? Narxi uchun. Masalan, bizni bozorda bu telefonni hozir sizlar 500 mingdan 800 minggacha rabochiysini, yangisi bo'lmaydi, yangisi ishlab chiqarishdan to'xtatilgan o'sanglar bo'ladi. Endi holatda rangi, komplektatsiyasiga qarab narxi 500 mingdan 800 minggacha bo'ladi. Variantlari, xotiralari 2 16, 2 GB operativka 16 GB xotira, 3 GB operativka 30 GB xotira, 3 GB operativka 64 GB xotira variantlari bo'ladi. O'shanga qarab narxi ham belgilanadi. Keyin bu telefonimizning asosiy plus tomoni man hisoblayman, MIUI obolochkasini hisoblayman. MIUI obolochkaning plus tomoni uning ixcham rosa chiroyli ishlangani, ortiqcha narsalar yo'qligidan iboratdir. Xohlagan dasturingizni yo'qvorishingiz mumkin. Programmani playmaketni ham udelite qilsa bo'ladi bunda. Keyin buni yaxshiligi sistema shunaqa plan ishlaydi va bu obolochka zaryadni, telefon zaryadini rosa yaxshi tejab beradi. Va menga yoqadigan asosiy plus tomoni zashita prilojeniya degan funksiyasi bor. Bu funksiya orqali siz xohlagan dasturingizga himoya kodini o'rnatib qo'yishingiz mumkin. Masalan, galereya, YouTube, xohlagan narsangizga. Mana galereyaga kirdik, barmog'ingiz so'rayapti. Barmog'ingizni qo'ysangiz keyin ochiladi. Bu programmani telefonni o'zini himoyasi, bu KeepSafe yoki boshqa himoya dasturlari emas. Buni himoyasi juda nadejni hisoblanadi. Keyin yana bitta plus tomoni bu obolochkani. Любой programmani ikkita qo'yorsangiz bo'ladi, ikkita qo'yorsangiz bo'ladi. Nastroykaga kirsangiz, klonirovaniye prilojeniya degan отдел bor.
ashyga kirib, mana klonirovaniya priloženiya mashinasida polni xohlagan programmani klonirovaniya qilib olib, bemalol ishlata olasiz. Hozir biz MIUI obolochka haqida gaplashaversak, telefon MIUI temasiga o'tib ketadi, telefon esdan chiqib qolib. Biz o'zimiz o'shanga biz MIUI temasini to'xtatamiz. MIUI nimasiga ko'proq like bo'lsanglar, men MIUI temasiga bitta atten obzor qilib beraman. MIUI ni polni fishkalari, minus taraflari, plus taraflarini ko'rsatib beraman. Endi men o'zim lichni bu telefonni minus deb hisoblayman. Micro USB port, mashina o'rniga Type-C port o'rnatilganida bundan da telefon yaxshiroq bo'ladi. Keyin ekran ekran zo'r, IPS ekran, LCD, Ozone, lekin kamchiligi qora rangni AMOLED Samsung ekranlari chili chiqarib bera olmaydi. Men o'sha ikkita narsani minus deyman. Lekin qolgan hamma tomonda narx sohasi, telefon sifati, ishlashi hamma sohasida telefonga gap yo'q. Bunaqa narxga bu telefonga konkurentsiya yo'q. Masalan, Samsungni olsak, Samsungda qaysi model bu telefon bilan konkurentsiya qila oladi? Men fikrimcha A7-2017-lar konkurentsiya qila oladi, A5-17, A3-17-lar, chunki protsessor bir xil. Protsessor bir xil. Qay polojeniya ishlaydi? Masalan, A7-17 200 dollar telefon. Buni eng zo'r holati 100 dollar, eng zo'r varianti 100 dollar. Uning yarim narxi. Lekin yarimidan ham zo'rroq narxga olsa bo'ladi bu telefon. Men o'shanga bu telefon shunaqa mashhur deb o'ylayman. Yana bitta asosiy jihati esdan chiqib qoldi. Telefonning tepa qismida infrakrasnoy port. Bu port orqali siz bitovoy texnika, ya'ni televizor, tuner, uydagi maishiy texnika, pulisos agar pultda ishlasa, xolodilnik pultda ishlasa, gaz plita pultda ishlasa, hammasini telefondan orqali boshqara olasiz. Bu bizning Redmi Torix haqida obzorimiz edi. Do'stlar, bizning kanalimizga qo'shilinglar. Qo'shilinglar, chunki biz yangi kanal ochdik. Endi like bo'lsa bizni poddeshka qilaveringlar. Endi rus kontentda rossa ko'p videolar bor telefon haqida. O'zimizda tilda kontentda yaxshisi yo'q. Biz kontentlarimizni sifatini oshiramiz. Bu birinchi videomiz. Mosh sifati yaxshi chiqmadi, mosh boshqacha yaxshi chiqmadi. Lekin poddeshka qilishingizni iltimos qilib qo'yamiz, chunki o'sish kerak va poddeshka qilsanglar bizni davlatda menga o'xshagan blogerlar ko'payishini xohlayman, chunki qancha ko'paysa konkurentsiya oshadi va sifatlar oshadi. Telefon modellari, biz telefonni oddiy odamlar masalan shunday do'konga kirib shunday ko'rib modellar ajratolmaydi-yu. Biz shunaqa qilib obzorlarni chiqarsak oddiy odamlar bu videoni ko'rib qaysi telefon unga mosligini o'ziga ajratib olib borib do'kondan bemalol sotib olaveradi. O'shanga bizni poddeshka qilib like bosib kanalimizga qo'shinglar. Qo'shilinglar. Hurmat bilan Sardor.